Do'stlar, hammaga salom, sizlar Minlar Brat kanalidasizlar. Mana bugun sal boshqacha challenge bo'ladi. Bugun Unwanted Kids bilan, ya'ni meni shogirdlarim bilan challenge bo'ladi. Bu ko'pchilik bo'lish kerak edi, lekin ikkinchi qismda hammani chaqiraman. Xullas, 5 xil challenge. Bir kishi нормальный солидный priz olib ketadi. Priz esa xolaga butun сороконожка. Do'stlar, bugun ko'rib turganingizdek kichkina vartaga bo'ladi. И mana легендарный вратарь imiz bugun turib beradi. Bu любительский уровень dagi вратарь, o'sha любительский deb как раз стихия. Bugun ko'ramiz. Bu братишка ni ham, baloni ham nimaga qodirligini. Давай, uka. Bola, bizda esa birinchi задание bu penalti. Har bitta bola 3 tadan tepadi. Bola urolmadi. Voy бля. Да. Qanaqa? Qanaqa birinchi удар danoq? Ikkinchi удар gol bo'ladimi? 100%. Bo'ldi, kutamiz. Yaxshi, yaxshi, bor. Oxirgi удар, давай. Aytaman, urolmaydi uchta, uchta. Uchidan bitta. Qani удар? Keyingisida oshib ketadi. Qaranglar, lekin mana shu yerda sizlarga лайфхак, mana shu penaltidan maksimal ko'p gol urish kerak, bo'lmasam qiyin. Давай. Voy. Yomon shot qani. Buni ham qattiq tepish kerak edi. Esa uchinchi ishtirokchi, hozir ko'ramiz-da, qani. Ey! Demak, ato. Hech pul bilan gaplashishdi. Ha, man. Yaxshi, lekin uchtadan ikkita, hali hech kim urmadi uchtadan ikkita. Voy, ey, nima bu? Kelmabsiz bugun? Vartak turmayman, anchadan. Ha, yaxshi tepyapti-yu. Yo'q, yo'q, yaxshi deb mana turdilar-da. Yaxshi tepdi-yu, to'g'rimi? Buni yaxshi urdi lekin. Yaxshi urdi. Mashina kirdi. Ha, bekor. Uchtadan, uchtadan. Ha, bu братишка miz sal kichkina, mana ko'ryapsiz, shuning uchun mana momentdan tepadi bu. Oxirgi ishtirokchi. Ko'rasanmi? Do'stlar, bizda ikkinchi raund, bu esa bulit. Har bitta ishtirokchi 3 martadan chiqadi va har bitta ishtirokchida 10 sekund bor. 10 sekunddan oshib ketsa avtomatik gali kuyadi. Ko'ramiz. Yutadi. Kim yutadi? Sen yutolmaysan, удар ing yo'q sani. Давай. Bola, mash Ikkinchisini aldik. qanaqa birga bir chiqib, bu urmaslik mumkin. Ha, urolmaydi hech qaysi. Shans ko'p deyishyapti. Birga birda mana shu yerda ochko olish kerak deyishyapti. Bu yerda ololmaydi bari. Сороконожка uchun jang mana, voy. Ay. Uchinchisini urish kerak fintlar bilan. Voy! Voy, yaxshi, nimadir bor. Ay! Yaxshi, yaxshi. Yaxshi urdi, yaxshi. Yaxshimi? Boy bekorga ketib qolibdi. Maksimum, ha. Yo'q, boyi bor, opa. Shoshilmalaring, зачем shoshilib? Mana shans yo'q. Ura olishmayapti bola. Ha, o'sha shans yo'q-da o'sha. Voy, voy, nimadir bor. Ay! Mana shu tanga har doim menga to'sqinlik qiladi. Voy! Чисто omad yetishmadi hozir ikkita shtanga bo'ldi. Voy! Shu aldab urishmasin, удар tepib urisha olmaydi-da. Ikki joydan kelayotganda сразу tepish kerak. Bor bitta. Xotinni tuzish yer. Da, texnik xato. Shunaqa. A tak 10 sekund bo'ladimi? Давай mani uch turibsiz, давай endi. Bunisi ikki zadanyani olib tashlash kerak. Urganingizda sizdan zo'r yo'q edi. Charchabsiz, sig'di. Abay! Voy, uch turam, uch turamayapsiz. Uchtadan 4 turaman degan bola. Urasanmi? Ha? Sekundamer bormi? Yo'q, uy. Voy! Siz noroziman, men o'sha ketmagunimcha Ey, sekundga qaranglar. Yaxshi urdi, yaxshi urdi. Давай, uka. Да, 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 да. Voy. Tugadi. Bolalar bizda hozir intriga нереально saqlanib qolyapti. Chunki ikkita bolada 3 ochkodan, qolganlardan 2. Hammada chempionlikka shans bor. Hozir esa 3-raund bizda обработка qilib udar. Ko'ramiz bu yoqda kim olib kelishi kerak. Вроде бы oson zadание, maksimalni foydalanish kerak. Tayyormisiz? Bo'ldi. 3 tadan 3 ta. O'zi bering, Garilla olib kelib beraman. Javob. Javob. O'tkazib bering, o'tkazib bering, mayli, o'tkazib bering. Yutsam olib kelib beraman. Ya yutsa emas, hozir gol ursa. Bo'ldi, meni o'tkazib berdilar. Garillami? Zo'r. Garillami? Ikkinchisi давай. Bittada bitta bor. O, yaxshi mana bo'lar ekan u tepsa. Неужели shunaqa tepish qiyin? Ursam yutdim. Vatanimiz. Buni ham urib qo'yganimda, lekin birinchi o'rin prям явный bor edi. Shunaqa. Yo. Rasmga tushib yuborish kerak edi bu bilan. Вратарь как? Voy voy voy, dahshat. Oh, yana yutib turaman. O'zi ham ishonmayapti. Yana yutib turaman. Nechta ukam? To'rttami pakshi? Yaxshi. Deyishyapti. Ana bola yutadi deyishyaptimi? Shans yo'q. Специальный sepdimi? O'ta solidniy gol lekin. Bolalar butsi uchun kurashayotgan bo'lsa, men Garilla uchun kurashaman. Voy. Mana nihoyat biz final raundga yetib keldik. Mana bular chempionlik uchun kurashyapti. To'rttadan bor. Salada ikkitadan. Почти bularda shans yo'qroq, chunki matematika juda qiyin. Mana shu men o'ylashim bo'yicha uchtasidan bittasi olib ketsa kerak. Oxirgi raund слётом, просто подача 5 ichidan yaqindan gol urish. Bolalar, men край dan hozir просто легкий qo'limda otib beraman. Havodan ursa bo'ldi. Chempionlik uchun kurashayotgan ukamiz 4 ta unda goli bor. Hozir ko'ramiz. Shans yaxshi, lekin ursa bo'ladi. Uraman ikkinchisini. Tizzamga tegib qoldi. Stadionda tep desa tuzda tepotdi, valla. Bitta urdi, 5 ta bor. Bu bilan chiqib ham 4 ta hozir ko'ramiz. Ikkita gol bo'ldi. Uraman. Ikkita ursa ham bo'ldi. Qattiq qo'yapti, ikki martaga kiradi. Bu nechi pulga sotding? Mana shu братишка miz bunda ham 4 ta gol nuqta qo'yib qo'yishi mumkin. Uning uchun ikkitagina gol ursang bo'ldi. Qara. Hammaga bog'liq, unga ham bog'liq. Gol ursa olib ketdi tarakanashkani. Брат, oxirgisini ursangiz, сороконожка. Bola sal qoldi. Hozir bizda necha bo'lib qoldi? Bular mana 5 ta urdi. Bu. Bola bizda ko'rdinglar necha bo'lib qoldi. Hammasida 5 dan gol bo'lib qoldi. Endi crossbar poylashadi da промаха. Misol uchun men братишка boshida tekkizib, qolganlar tekkiza olmasa bo'ldi, o'yinimiz tugaydi. Davay, qani tekkiz bo'ldi ukam? Voy. Aka yutding, lekin mana bulardan tekkiz shansi bor-da. Agar tekkiz olmasa ikkalasi sen yutding-da. Gapirdimmi? Aytdimmi? Yutaman dedim. Do'stlar, mana ko'rdinglar, bugungi videomiz tugadi. Братишка olib ketdi. Заслуженно, qarsak gap yo'q. Endi hozir Miller brenddagi Miller do'koniga borib, xohlagan сороконожка ni olib beraman. Xo'p, bolalar, shunaqa video yana chiqishini xohlasanglar, 5000 ta like yig'inglar. Bundan-da kattaroq, bundan-da масштабный roq qilamiz. И обязательно mana shu kanalga obuna bo'lib turib, like bosib, kommentariyada maksimal bizni поддержка qilinglar. Bu поддержка biz uchun juda-juda muhim. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha. Do'stlar, mana prezident olib bergan Miller do'koniga keldik. Mana братишка xohlagan butsisini yoki сороконожка sini tanlab oladi. Qani ketdi u. Pero, sin pero, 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 sin pero, pero, pero. Bolalar, mana братишка miz mana shunaqa Air Zoom tanladi. Uka, o'zingga butsi yoqdimi? Qanaqa? Ne, yaxshi, zo'r. Да, zo'rmi? Magazin haqida отзыв qanaqa? Hamma narsa bormikan? Qidirgan narsang faqat честно ayt. Bor, ha. Hamma narsa bor. Tavsiya berasan подписчик larga? Да. Bolalar, mana ko'rsanglar bo'ladi, Miller do'konida hamma narsa bor. Futbolga taalluqli, futboldan boshqa любой narsani topsanglar bo'ladi. Do'stlar, mana shu videoga maksimalni like bosinglar, maksimalni kommentda yondiringlar, obuna bo'linglar. Chunki bizni maqsadimiz avgust oyigacha 10 mingta bo'lish. 10 mingta bo'lsanglar, ishoninglar, sizlarni нереальный narsa kutmoqda va keyingi videolarda ko'rishguncha.